Dostlar bana görüp durursunlar. Nexia 1'la Kotor'dan Sarıvay'ndaydı. Nexia'mız 96. yılda işler çıkarılıyor. Bana kolatlarını görüp durursunlar. Peki yeli 96. 96. yılda. Yürgen'i kança? Yürgen'i 349 mi? 349 mi yürgen işi kolatımız. Polik çiğoller takılıyor. O mantıfollar bora? Bor, bor. Motorda rasxodlar qanaqa? Motor yangi. Yangi qilingan, akkumulyator yaxshimi? Akkumulyator yangi. Kras kechiga o'tmagan a? Yaxshi. Bor, abalar, butun. Bor, xudo xolasa butun kechiga o'tmagan. Xo'p. Shunday o'tib olaylik. Motorda rasxodlar yo'q, yangi qilinibdi, akkumulyator yaxshi ekan. Mashinamiz so'ng tremliyor. Arkanı aç koy aka. Dostlar mana görüp durursunlar arka holatları, gaz balonumuz mana. Gaz balon bor. Zapaska balon görünmedi ta holatları. Yaxşı. Xo'p, sariq Nexia so'ragan obunachilar uchun mana tiniq holatdagisi narxi holatlari. Xo'p. Narxi nech pul aka? Narxini 2800 bo'g' aytyapti. 2800 bo'g' aytyapsiz, kami bor. Yo'lidan bo'ladi. Shunday bor, ha. Kim kam odamga variant 8 million 200 000 banki ham bor. Banki ham bor. Sirozni yechib beraman. Ha. Yo, to'lov uramansa, to'lov bo'lmasa siroz bekitib Xo'p, uni bekitmasdan misol variantni asl banki bilan bersiz necha pul? Variantni bersin, 1700 bersin. 1700 bersa, qolganini to'laveradi-a. Oyiga necha puldan to'lanadi u? 800 mingdan. 800 mingdan? Har oyda 18-chi kun. Xo'p, xo'p. Do'stlar, mana dokumentlar joyida Qo'qonda bitadi, xudo xolasa. Qo'qonda bitadi. Xo'p. Do'stlar, men yetkazib beraman ma'lumotlar telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon raqamingiz aka? 91. 91lik? 693. 693. 22. 11. 11 raqamiga telefon qila olasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling aka. Xo'p. Do'stlar, ana sizlarga 1700 dollarga Nexia taksi so'raman degan obunachilar uchun qolgani bank. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, stanno rangdagi Nexia'miz. Xo'p. Donsa aka mashinamiz. Yili necha aka? 2006-yilda ishlab chiqarilgan Donsa. Dons. Xo'p, eshik holatimiz ko'rib turibsizlar, luks. Lilolan chexollar taqilgan mana. Rol holati 278 ming yurgan, radno. O'ziniki, xudo xolasa. Magnitofonlari yo'q ekan. Bormi? Ha, magnitofonlari bor ekan. Bo'ldi, ko'rinmadi. Uzr. Obunachilar. Yaxshi. Kraskasi qanaqa aka? Toza. Mashina o'zingizlardanmi? O'zingizkimi mashina? Mana do'stlar. Motor qismlar, akkumulyator. Old arqa butun kraskalari toza. Xudo xolasa. Kondisioner bormi bunda? Kondisioner yo'q. Rol gidral ekan. Gidral ekan. Xo'p, gaz baloni eshitali? 100 talik temir. Aka, ha, ochib bering. Arqadan ko'rinishlari. Nexia 1 so'ragan obunachilar uchun mana Nexia 1imiz 100 talik temir gaz balonimiz bor. Xo'p. Zapaskalar bor ekan, damkirat, balon kuluch. Taylari yaxshi holatda. Narxi necha pul ekan aka buni? 4,5 ming deyapti. 4,5 ming kami bor, xudo xolasa. Mashina butun mashina. Zadni kameralar ishlaydimi? Zadni ishlamaydi. Ha, zadni ishlaydi, old ishlaydi. Xo'p aka. Bermaganingiz bo'ldimi? Bermaganinglar bo'ldimi? Yo'q. Endi birinchi bozor, endi chiqdingiz. Mashina qayerdiki? Mashina Bog'dod. Bog'dodniki. O'z generalnidasiz. Endi. Bog'dodniki. Variantki yo'q. Variantki yo'q. Telefon raqamingiz? 91. 91lik.
691 97 04 raqami telefon qila olasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib tushib berasizlar. Bozoringiz bersin. Do'stlar, mana 99-yil ishlab chiqarilgan Nexia'miz, sariq rangdagisi 3000 narxini yozib qo'yibdi, varianti ham bor ekan. Nomeri 90li 343 0950 raqamiga telefon qila olasizlar mana. Mana ko'rib turibsizlar holatini. Qiziquvchilar bo'lsa, Delcor akkumulyator bor ekan, son stabilizator motor. Mana holat. Gaz balonlari bor ekan. Balon holatlari telefon qilib bemalol bog'lanaverasizlar shu nomerlarga. Ichki salonlarda ham bir ko'rsatib beraman. Ya, qulup ekan do'stlar. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Qo'qon mashina bozoridan. Balonlar yangi qo'yib qo'yibsiz-ku. Yili nechchi? 2008-yil ishlab chiqarilgan. Sons tramlyor. Kraskalari qanaqa aka? Edi bor, strashni kalta yo'q, xudo xolasa. Akkumulyator yangi, motorda rasodlar yo'q. Qo'yib yubordim aka. Hozir ichlarini bir reklama qilib yuboraman hozir. Rasodlar yo'q. Yozib qo'yibdi-ku. Xo'p. Hozir ichlariga bir yutadigan bo'lsak. Eshik holatimiz ko'rib turibsizlar, lilolan chexollar taqilgan, barlari bor, rol holati 282 000 yurgan magnetofonlari bor. Xo'p. Ishlar yaxshi. Eshik holatlarini mana ko'rib turibsizlar. Mashinamiz arqa holatlari. Nikella yapıştırılgan arqaga. Xo'p, arqa holatiga keladigan bo'lsak. Assalomu alaykum, tog'a. Gaz balon 100 talimi? 100 tali gaz balon. Xo'p, zapasga balon kulichlar bor. Yaxshi. Taylari sumka bo'lgan. Ancha muncha. Balonlari yangi holatda. Buni ha, bir hafta bo'ldi qo'yilganiga. Ha, bu o'z bilinib turibdi. Narxi necha pul, tog'a? 4600. Kami bor. Xudo xolasa yo'lida qilib tushib berasizlar-a. Mashina Qo'qondagi, shu yerda bitami? Besharg'idagi. Bitadi, xudo xolasa. Ha, o'zingizlarda. Xo'p, varianti bormi buni? Faqat naqqa. Telefon raqam? 97-lik 415 92-95 raqamiga telefon qila olasizlar. Xudo xolasa bermaganinglar bo'ldim aka. Ha, 4100 qo'shilsa. 4100 qo'shilsa beringlar, xudo xolasa. Xo'p aka, bozoringlar bersin. Sizlar bundan oldingi Nexia'mizni varianti bor 3000 degan Nexia'mizni egasi kelib qoldi. Hozir ichlaridagi bir salonlarni bir tanishtiraman. Xo'p. Eshik holatimizni mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Lilolan chexollar, mana barlari bor, rol holatlari, yurgan pultlari bor, 559 000 yurgan magnetofonlari bor ekan. Tepalari mana video registrator bor. Xo'p. Arqa holatlarimiz. Sariq Nexia taksi chiqaringan obunachilarga. Ha, ko'rsataman. Ochildi. Xo'p. Mana do'stlar. Bu 100 talikmi? 100 talik zapaskalar bor ekan. Yaxshi. 10 million tayyor banki bor. 10 million tayyor banki bor. Bo'ldi. Agar banki bilan oladigan bo'lsa, necha pul qilib berasiz buni? 2800 ga berasiz, xudo xolasa. Bo'ldi aka. Arqa holatlarni ko'rdinglar. Telefon raqami shu raqamlarga telefon qila olasizlar. 343 0950 raqamlarga mana. Bundan oldingi sariq Nexia'miz boshida ko'rsatgan. Bemalol bog'lanaverasizlar. Aka, generalni ham beriladimi agar? Generalni beriladi. Qo'qonda bitadi, xudo xolasa. Bozoringiz bersin aka. 5000. Do'stlar, mana ko'rib turibsiz. Klaskas. Nexia 2000 Qo'qon mashina bozoridan. Balonlarni mana ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi holatda. Akkumulyator yaxshi, tog'a?
Motor sons. Hop. Gaz balon 100 TL'ye? 100 TL. Çokları bütün kraske ne iş var? Bağır mı tamam? 15 boyuz kraske. 15 boyuz. Hayır, pit noları satılıyor mu? Haa, pit kaydı. Haa, iyi de, iyi de, iyi de. Maşina bütün kutu olası. Yılı ne etçi? 2009 yılda işlep çıkarılıyor. Hop. İşi kalattınız, bana görüp duruşlar. Lüks maşinamız Polik. Dinle bana. Barları var. Rol kalatı. Mentafon. Yürüyen kaçta toka? 500 mi yürüyen? Hop. 500 mi yürüyen eken? Gaz balon 100 TL dostlar. Zapas ya balonlar bu. Boşuna görünüşler boşunamızı. Hop. Toga. Narxı neç bu? 5000. 5000 kami bor. Yo'lida qilib varianti bormi? Yo'q. Faqat naqqa. Mashina Qo'qonda bitadi-da dokument. Ha, siz. Telefon raqamingiz? 90li. 90li. 506. 506. 04. 04. 30. 30. Buni bermaganingiz bo'lmaydi, toga. 46ga bermang. 46ga bermaysiz, qo'shilsa beringlar, xudo xolasa. Hop, bozorimiz bersin. Do'stlar, mana 97-yilda ishlab chiqarilgan, maloshli rangdagi. Asvijit bo'lgan, pol, udari yo'q, ha? Balon holatlari 97 dedingiz-a, tog'a. Balonlarni ko'rdinglar. Hop. Salonlar radnoy, poliklarimiz bor. Barlari bor, rol holati 472 ming yurgan. Yaxshi. O motorni bir ko'rsatadigan bo'lsak. Akkumulyator yaxshi. Motorda rasodlar yo'q. Yangi qilingan. Xo'p, benzinni ham metanga. Benzin metanga yuradi. 100 TL metan, ha? Ha, 80 TL. Ha, 80 TL. Xo'p. Hozir bir arqa holatlarni ko'rsatadigan bo'lsak, do'stlar. Salon qismi. Hop. Ya arkası açılmadı şekilde. Bol da açıldı. Gaz balonumuz bana körüp durursalar. 80 TL'lik. Bana damkirat, balon külü, zapaskeleri bor. Taylarını bana körüp durursalar. Olatı. Yaxşımda olası. Narxı ne için hoş toka? 3.5 kami bor xudo xolasa yo'lda qilib tushib berasiz. Bermaganinglar bo'ldimi? Tushib bermaydi. Tushga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Varianti bormi? Ishonarli odam bo'lsa? Yo'q, faqat naqd. Xo'p, telefon raqamingiz? 91li. 155. 77 0 2 raqamiga telefon qila olasizlar xudo xolasa. Generalni berila olasiz. Mashina Toshkentniki, o'z generalindamisiz? Xo'p, bozoringiz. Xo'p, yarim soatda bitar ekan. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan Stanley rangdagi Nexia 2-miz. Balonlari yaxshi holatda turibdi. Assalomu alaykum aka. Assalom. Yili necha ekan? 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Prostoy Sonsa. Sonsli. Ha, Donsmi? 1.6. Xo'p, 1.5. Xo'p, Lilolan Polik chexollar taqilgan, rol holati yurgani qancha ekan? 450. 450 ming yurgan, magnetofonlari bor-a? Xo'p. Arka holatlarını görüp durursalar maşinamızı. Kiraskeleri var mı? Çirikler pası kiraske. Tomdan pası. Demek çiriklerini yamatken. Ha, yamal, yamalken. Bu udarı yok. Yok, udarı yok. Damalar bütün huda holası. O zaman motor ekili ediyorum bu set. Hakem onu otu yapmayı. Kupalı bana 1.5 abiyonlu motor. Hop, akkumulatörümüz. Motorda rasotlar yolu değişti. Oldu arka bütün eke. Hazır biz gaz balonunu kürsetemiz. Arkasını açıp yazsa eke. Bagajda. Kalıp da açılan. Hop dostlar, bana 100 TL temir gaz balonumuz.
Zapaski damkirat, balon kuluç. Ama yok bor. Taylar şun ki bugün eken ha? Oldu. Narxi neçə pul aka? 4.5 ming kami bor. Xudo xolasa yo'lida qilib tushib berasizlar. Bermaganingiz bo'ldimi buni? Endi, ha. O'shni dehqonchilik. Dehqonchilik. Variantga berasizmi? Variantga. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz 99. 99lik 357. 357 996. 9960 raqamiga telefon qila olasizlar. Generalni berilarmi? Qo'qonda bitadi-da dokument. Bozoringiz bersan aka. Mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p, Nexia so'ragan obunachilar uchun Sonstrambler'da aka bu, ha? Ha, Sonstrambler. Sonstrambler akkumulyator yaxshi, ha? Tasvotlar yo'q motorda? Yo'q. Kraskasi qanaqa aka? Polni. Polni bo'lgan. Polni kraska. Strashni bo'lmaganmi? Yo'q, stiker almashgan, oldin orqaga orqalar pechat. Pechat bo'ldi aka. Telefon qilib ma'lumotlarni yana bir qator so'raysizlar. Balonlari yaxshi holatda yangi. Eshik holatimiz do'stlar ko'rib turibsizlar. Polik, chexol, rol holati 489 ming yurgan magnitofon. Tepalar ashibga. Mana do'stlar, arqa holatlari. Hozir arqadan ko'rinishlarini ko'rsataman. Maskalar 10 tasi turmaydi. Mashinamiz arqa ko'rinishlari. Qaragan. Bu arkası açılmaptı da ki. İzin kimi açalım. Ha bol da açılmadı. Bu zapaskaları var mı? Gaz balon 100 TL ya. Narxi neçə pul aka? 4000 kam. 4000 kam var yolda kılıp. Şu biraz da. Maşina Qo'qondaki şeyde biteli. O variantı var mı? Yok, variantı yok. Fakat nakka. Telefon rakamız? 227-57. 227-57-52 rakamı. 57. Ya, 57. Evet. 90'lı neçeli? Fazla göreci. 91'li. 91'li. Bunu vermeye gelin. 272-57. Yani boza, 3000. Boza. Ha. Qo'shilsa beriladi. Bozoringiz bersan aka. Do'stlar mana ko'rib turibsizlar. Nexia birimiz. Yili nechchi buni? Yili 2005. 2005. Kraskalari qanaqa? Petida bor kraskalar. Qolgan joyi toza, petnolari sachilgan-a? Asbjet bo'lmaganmi bu? Qator. Xo'p, motorda rasxodlar yo'q-a? Yo'q. Mashina dons. Akkumulyator yaxshi-a? Akkumulyator. Xo'p, gaz balon 100 talik. 2005 yil mana. Balonlari o'rta holatda. Eshik holatimiz, mashinamiz prostoy, lilolin. Poliklari bor, chexol. Ko'rib turibsizlar, rol holati. 171 ming yurgan magnitofonlari bor. Halolmi bu? Halol aka, halol. Eshik holatimiz mana ko'rib turibsizlar. Holat yaxshi holatda. Bu dehqonchilik tirishchilikmi aka? Tirishchilik mashina. Taylarini mana ko'rib turibsizlar, gaz balon 100 talik. Bol zapaskalari bor. Yaxshi holatmi? Bular 10 ta. Narxi necha pul endi buni? 48 ga tushib beramiz. 4800? 4.5 deyapsizlar, tushib berasizlar. Bermaganinglar bo'ldimi buni? Aka, bermaganingiz bo'ldimi? 4 ga qo'shilsa beriladi, xudo xolasa. Mashinani yurgani radnoy, ha? Radnoy aka. Ishlaydi spidometrlar. Ishlaydi. Variant qilib berasizmi? Yo'q, variant. Variant yo'q, faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 90li. 90li? 309-11-99. 309-11-99 raqamiga telefon qila olasizlar. Generalni ham beriladi. Qo'qonda bitadi dokumentlar. Holatini ko'rdinglar Nexia'mizni. Bozoringiz bersan aka. Bunisi do'stlar mana ko'rib turibsizlar. Delcor akkumulyator Nexia 2-miz. Sons motor. Sons tramlermi? Sons motor. Holati yili nechchi buni? Yili 14. 14-chi yil. Kraskasi qanaqa? Bitta ishida petno bor. Petno qolgan joyi toza. 100 ta temir gaz balon. Oldi orqalar butun. Oldi orqa pecha.
Yürüyen kaç bunu? 154. 154 mi yürüyen? Tötte hangi balon? Oldu. Salonlar yavaş yedir. Moşinamız prastoy. Polik. Zavatski holatı. Rol holatı. Mentafon. Tepalar içleri yaş holatı. Arkasını açıp verirsek ya. Dostlar, bana körüp tutuşlar. İçleri. Hop. Moşinamız temir. Üstelik gaz balon. Bu koliler mi bu? O başka moşina mı ki? Başka moşina. Ha, ya. Mağada benim zapasyalarımız bu. Tayları yakışı çırıp ürünü ketmeyen damkirat balon külüşler geçer. Kalon kele zavatsız köy. Narkı ne çıpır bunun? Bunu mu? 6000'e çüveren. 6000 kemi bu. Kemi bunu vermeyen ile buldun mu? 55 kılıçta vermez. Kuşulsa verilen doğrusu. Verilen. Varyan? Varyant yok. Yok, fakat nakka. Moşina kokondaki şeyde biter. Ha, şeyde biter. Telefon rakam? Telefon rakam 90'li. 90'li? 91'li. 91'li. 695. 695. 0560. 0560 rakamı telefon kılı orası ile kokon moşina bozuldu. Şeyde biter doğrusu dokumentler. Bozoriz versin ki. Dostlar bana körüp durdular. Nexia 1, Nexia 2'lerden çıralı kılıp sarı taksi soruyken abunatçılar için çıralı kılıp video kılıp tayyileşik hareket kıldım. Bugün 10. fevral Kukan Moşina Bozor'dan buldum. Videoda körüp like basıp abone olmayan bu size abone olup koyuyla. Sağ olun.